Oyimniki edi-ku, bu sizniki edi. Farqi yo'q. Endi anuni bering. Qaysini? Yo'q, yomon bo'lib qopti qizim. Yegim keldi. Yo'q, yomon bo'lib qopti. Ertaga boshqa olamiz, xo'p? Siz yedingiz-ku o'shanda. Yaxshi joyini olib yedim. U yomon bo'lib qopti. Pechenye bor anta, beraymi? Yo'q, o'shani. Yo'q, yomon bo'lib qopti qizim. Mana bu meni o'g'lim. Va o'g'lim вообще молодец, aqlli. Ha? Chunki bu singlisini qaysarligiga hammasiga chidaydi. Singlisiga qarab yuradi, aytganini qiladi. Вообще cho'tki bola bu. Bunaqasi yo'q, qiyin topish. Ha o'g'lim? To'g'rimi? Mana bu qizim. Men oyimni qizlarimi? Yo'q. Ertalab videoga olishim kerak, a bo'lmasam, ertalab adasini qizi bo'lib qolasan, a? Kechqurun oyisini qizi bo'ladi. Nima yasayapsan? O'qing, yana bir narsani yasayapti deydi. Men ham dumaloq bo'laman. Nima yasayapsan? Bo'lishga qo'ysanmi? Ada, qarang meni. Menga bola qoldi bu. Kim? Ozoda. Ozoda, tichu. Laqaqama, men sendan necha oz kattaman. Safiya opa, o'zi nechaga to'lding? 4ga. 4ga. Ertaga 5ga to'laman. Ana. Sendan katta bo'lib ketaman. Sendan вообще katta. Men bola. Safiya opa, o'zi katta qiz Ozoda. Ana Safiya opaning koshelogi bor, pullari bor. Bu o'zi katta qiz bo'ldi, tichu. Sen berishgan, oyim berishgan. Menga ham olib berishsin. Yo'q. Sen hali kichkinasan. Sen duosan. Bola qo'l bo'lsa, men senga duosan. Shunaqa deyaptimi? Mana qala ko'rsatyapti. Kim? Ozoda. Ketganishda mashina qila ko'rsatadi har kuni. Ketaverganishda. Ozoda, sen вообще yomon qiz bo'psan-ku, ha? Endi buni uyga tashlab ketamiz. Kimdan o'rgandi bu unaqa qilishlarni? Bilmadim, bundan o'rgandi. Kimdan? Bundan. O'zi o'rganibdi. Bugun shunaqa qiladilar. Qanday? Ko'chadagi bolalardan o'rgangan bo'lsa kerak. Yo'q, bu akasidan o'rgangan. Qaysi akasidan? Boshqa akasidan. Qaragin. Oti nima u akasini? Dilshod akasimi? Qaragin pullarimni. Voy voy. Menga rost akasini pulingizni bering. Yo'q, bermayman. Sen meni sen bossan. Sen demaydi endi. Xafa bo'ldim sendan. Xafa bo'lmang. Unda kechirim so'ra. Kechiring, Safiya opa. Safiya opa, kechiring. Endi bermayman. Berasiz. Kechirim so'radim-ku, berasiz. Sen meni iflos palakat deyapsan. Shunaqa deyaptimi? Qachon aytdi? Iflos palakat mol deyapti. O, вообще yomon qiz bo'pti-ku bu. Ha? Qattan o'rganyapti bu, ha? Yomon qiz. Sanichi Ozodan yomon xotinlarga berib yuboraman shunaqa gaplar gapirsang. Akingga ham shunaqa gap gapiryapsanmi? Ha, Ozoda? Ha, gapiryapti. Voy. Iflos palakat mol deyapti. Qo'tini qisib o'tirdi. Qo'tini qisib iflos palakat mol deyapti. Ozoda. Tichu. Aytdim. Sen dedingmi? Demadim-ku. Dedim-ku. Nega aldaverasiz, ey? Sen aldama, aldama. Ko'zingdan bilmayman. Aytsan, aytsan. Qara, qara Safiya opangga, qara. Ko'zingdan biladi Safiya opang. Menga qara. Yo'q. Menga qara. Yo'q. Qara. Yo'q. Aytsan. Ana Safiya opang ko'zingga qarab bilib oladi, Ozoda. Ey, shishingni bolasi. Ya. Bo'ldi, o'tiraversin, qo'yaver. Dilshod akangni ham sansirayapsanmi, Ozoda? Ha? Sansirayapti. Ya, tichu. Aytdim men senga adaga. Yomon gap gapirganingni. Biz hali bitta joyga boramiz, seni olib bormaymiz, Ozoda. Sen shuna. Endi kechirim so'raysan, aka, menga ham kechirim, kechirim deysan. Akangga ham kechirim deysan, xo'pmi? Eshitdingmi? Eshitdim, eshitdim. Kechirim so'ra. So'ra kechirim, Ozoda. Tez. Bo'l. Yo'q, so'ramayman. So'rayman. Bo'lmasa uraman ko'tingga. Ana. Bo'l, jahlimni chiqarma. 1 2 3 bo'l. So'ra. Safiya opa. Kechiring. Opajon, boshqa unaqa demayman. Xo'pmi? Bitta achim qiling mani. O, ana, yana opa singil bo'lib olishdi. Ana, urushmanglar, xo'pmi? Ozoda yomon gaplar gapirmagan. Bitta joyga olib boring. Ha? Bitta joyga. Aldadim-ku Ozodani. Keyin maktabdan kelsin. Ha? Cho'chqa mol deyapti. Kim? Ozoda. Qatdan o'rganyapti bunaqa gaplarni bu, ha? Ha, Ozoda? Bolalardan. Ko'chadagimi? Shuncha ko'chaga olib chiqish kerak emas buni. Ko'chaga chiqsa yomon gaplarni o'rganib keladi, bu yomon bolalarga qo'shilib. Chiqarmagin-da ko'chaga. Chiqarmayman. Ha. O'zi chiqaman deyapti. Chiqarmagin, o'g'irlab ketadi buni yomon xotinlar. O'zim chiqaman deyapti. Aldab sildab, voy bu asal qiz ekan, shakar qiz ekan, bu yoqqa kelsang bitta narsa beraman deydi, shatta mashinasiga bosib olib ketib qoladi. Keyin podvalga borib qamab qo'yadi. Unaqa demagan, yomon xotinga beraveraman. Ana. Zo'rlarga. Chiqarmang. Bitta plashetkaga zo'r plashetkaga olib boraman deydi-da, bosib mashinasida qo'lini chiqarib olib boradi. Ana. Safiya opang biladi, ko'rdingmi? Bosib ketadi. Ana. Unaqa demagan. Mol parazit cho'chqa eshik deyapti. Eshik cho'chqa mol parazit. Qatdan o'rganyapti shuncha narsa, oho. Bu вообще hamma narsani biladi, a? Voy shishingni bolasi. Duguryapti, duguryapti. Urushaman senga nima? Buqini qil, birini qil, molini qil. Shunaqa deydimi? Ozoda, o'tirishini qana buni tag'in, xuddi hech narsa bo'lmagandek. Ha? Seni boshqa joyga olib bormaymiz, yana shunaqa gaplar gapirsang. Hozir akam maktabdan chiqadi-yu, plashetkaga boramiz. Hozir akam maktabdan chiqadi-yu, plashetkaga boramiz. Ana. Ana. Buni ham olib boramizmi Ozodani? Nega? Ko'tini qil, bo'qini qil, chichini qil. Boshqa unaqa demaydi, kechirim so'radi-ku. Yana deydi hozir. Yana deysanmi Ozoda? Yo'q, etmayman. Etasan. Etmayman Safiya opa. Etasan. Etmas ekan bo'ldi. Men senga qurt olib kelmayman endi. Safiya opangning puli bor. Ha? Necha pul ekan, sanadingmi? Non qilma, xo'p qizim. Yo'q.